o'ynamaganim sari har kun keladigan odat chiqardingizmi? Bundan keyin Samirani bir oyda bir marta ko'rasiz. Har qanday vaziyatda ham tayyor turing. Mana shu o'jarligi bo'lmaganida biz ajrashmagan bo'larmidik. Qizim bechora ham mehrga zor bo'lmasdi. Iram. Nima yering? Yig'ib yurgan pullarimni olib qo'ydi. Nima qildingiz desam aytmayapti. Menga qara. Ering yaxshi pul topadi-yu. Yaxshi edi. Ha, ering seni pullaringga tegmasdi-ku. Tegmasdi. Oxirgi paytlar bitta aktrisaga ilakishib qolgan. Aktrisaga? Kimga? Qayerdan topibdi uni? Restoranda ish yurituvchi-ku. Kelganda boshini aylantirgandi. Qaysi aktrisa? Ey, gapir, men hammasini taniyman-ku. Kimni aytyapsan? Balki adashayotgandirsan. Shu yerga salonga kelib yuradigan. Ha. Menga dugona bo'lib yurgan. Esladim. Ismini ham tilga olgim kelmayapti. Uni aktrisa deb ilon saqlagan ekanman. Uni senga aktrisa deb kim aytdi? U ko'chadan kirib kelib yengil yo'l bilan tanilmoqchi bo'lganlardan, bildingmi? Ja, apoq-chapog'ida nima bo'ldi? Bilmayman. Erini qayerdan tanirkan? Erim hammamizni birga toqqa borgandi. Charos? Charos to'xting? Nega menga yolg'on gapiryapsiz? Ertalabdan nonushta qilmagandirsiz? Yoki xafa qildimmi? Charos tinchlikmi? Biz birga ishlaymiz bu yerda. Agar bir-birimizga quvoq tumshiq qiladigan bo'lsak, efirga birga chiqa olmaymiz. Birga ishlay olmaymiz. Birga chiqmaylik, ustoz. Nega bunaqa deyapsiz? Yoki kimdir nimadir dedimi? Hozirda efirga chiqishim noto'g'ri deb o'ylayapman. Syomkaga chiqib, ancha charxlasammi deyapman. Siz efirga rahbariyat tayinlagan. Shunchaki kelib qolmagansiz. Buni o'zingiz ham yaxshi bilasiz. Kasting bo'lgan, sinovdan o'tgansiz. Hamma sinovlardan o'zingizni kuchingiz bilan o'tgansiz. Bu mas'uliyatli kasb. Agar kimdir sizga hasad tufayli shunaqa deyotgan bo'lsa, umuman e'tibor bermang. Siz bunga o'z kuchingiz bilan erishgansiz. Mana opa, kundan-kunga pul ko'payib 35 million bo'lib ketdi. Yo'q, opa singillarim, qo'shnilar, xolamlar, hamma qarindoshlar berishdi. Voy, mana zo'rku. Shuncha odamni hojatini chiqasibsiz. Qanchadan beraman shunda sizga? 5 millionga 1 million qo'shib beradilar dedingiz-a? Shunda 35 millionga 7 million qo'shib beradilarmi? Ha, shunaqa bo'ladi. Hammasi o'zingiz kartangizda? Ha, hammasini bitta kartaga tashlatdim. Yaxshi qipsiz. Demak, sizning kartangizdan 35 million olinadi-da? Sizga 41 million beramanmi shunda? A, 42 million beraman sizga. Ha, shunaqa opa. O'zingiz qarindosh urug'laringizga taqsimlab berasiz. Ha, u yoqda xavotir olmang. O'zim zo'r qilaman. Hozir. Men jiyanimga qo'ng'iroq qilay. Aha. Pulni olib kelsin-chi. Alo, jiyan. Yaxshimisan? Jiyan, hammasi tayyor. Pullarni olib kelaver. Aha, xo'p.
Mayli, tezroq ye. Oy. Ana, gaplashdim. Hozir yarim soatda pullarni olib keladi. Rahmat, Zebo opa, sizga. Sizga ham rahmat. Shunda nima, pullaringni o'shanga bergan deb o'ylayapsanmi? Shunaqa. Internetda ko'rdim, yangi mashina beribdi. Hoyna-hoy erim, meni ham yig'ib yurgan pullarimni qo'shgan, o'shanga o'zim mashina olmoqchi edim. Mayli, qo'yaman. Balki unaqa emasdir. Ey, shunaqa bo'lmasa qani edi. Bo'pti. Nimaga kelganding? Sochingiz qilib qo'yimmi yo pardoz qilib qo'yimmi? O'zi bir ahvolda o'tiribsan-u. Baribir ishlashim kerak. Bo'pti, hozir yuzimni yuvib kelay. Kelaman. Mana shunaqa ko'chadan kirib kelganlar bizning kasbimizga la'nat olib keladi. Attang. Xo'sh. Iya. Bu nimasi? Yo'q. Yo'q, bo'lishi mumkin emas. Nega bunaqa bo'ldi? Nimalar bo'lyapti o'zi? Yo'q. Foydasi yo'q. Yo'q. Lazo ketib, reytingni ko'ring. Jamshidagi chiqqan soatlar pasayib ketibdi. Rostdan ham reyting pasayibdimi? Buni qarang, sezilarli darajada pasaygan. Nazokat, men nima degandim? Rostdan ham aliyakan reyting ekanda u. Buni ham guruhimizga tashiymi? Jamshid aka, bugun efirni kayfiyatsiz obordingizmi deb qo'yamiz. Menga o'z ustingizlarda ishlaylar deganmidi kecha? Endi men ham gruppada aka, o'z ustingizda siz ishlang, deymi? Rostanam, bilmagan kishi bo'lib guruhga tashab qo'yaymi? Qo'ying, jim o'tiring, tinchlik kerak. Siz bilan ham o'chakishib qolmasin. To'g'ri. Jamshid akadan bu narsa chiqadi. Lekin endi ketma-ket reyting tushsa kimgadir aniq zahrini sochadi. Ehtiyot bo'lib ishlab turamizda endi. To'g'ri. Voy. Opa. Zeb opa, endi nima qilaman? Tinchlikmi? 35 million pulni hammasini yechib olishibdi. Qo'rqmang. Bankka borasiz, so'rab surishtirasiz, tekshirtirasiz. Balki qarindosh urug'laringiz pul tushirmagandir. O'zidan o'zi qana qilib yechib oladi singlim. Mana opa turibdi, qarang. Yechib olishibdi. Voy. Singlim. Hozir bankka borasiz. Shu kartingizni tarixini ko'rib berishadi. Aniqlab berishadi, singlim. Bankka borsangiz aniq bo'ladi. Boring, surishtiring. Nima qilaman endi, opa?
Shuncha pul. Hammasi yaxshi bo'ladi. Voy, ish qilib aniqlab berishsin-da, opa. 35 million birovni puli edi. Siz xavotir olmang, hammasi yaxshi bo'ladi, singlim. Xo'anoniya. Xo'jayin o'zgarib qoptilarmi? Ha, nimaga o'zi bizga rasmga oldiryaptilar? Yana o'zlarini telefonlarida. Ha. Bilmasam. Ona qizga jo'natarlar. To'g'ri. Tinchlik bo'lsin-da ish qilib. Tinchlikdir. O'zichi birga boruv menimcha. Bo'sh qizlar. Bo'ldinglarmi? Rasmga bo'ldik. Boringlar, ishingizni qilinglar. Zilola, eshitmayapsanmi? Ma, telefoning qo'ng'iroq bo'lyapti. Qarasang bo'lmaydimi? Kim? Bilmasam, nomi yozilmagan ekan. Alo. Alo. Zilola xon. Assalomu alaykum. Oyi. Yana boshlamang. San jim o'tir, multfilmingni ko'r. Mayli, ishimni qilay. Ha, bo'pti, ishingni qil. Bo'la qolgin. To'yga borarmish. To'yiz bo'lsa mazza qilib bo'ldi. Qon bosiming boyagidan ancha tushibdi onasi. Og'rib turibdi dadasi. Endi haligi og'riydi-da, darrov ko'rmaydi. Bir pas sabr qilsang, og'riq ham qoladi, qon bosimi ham tushadi. Gulini eshitganimdan keyin yomon bo'ldim. Shu paytgacha yomon ko'rdim dedim, yoqtirmadim dedim. O'rniga kelin izladim. Ammo dadasi men uni o'lishini istaganim yo'q. Ular yosh hali. Agar unga bir nima bo'lsa, Vasilixonga qiyin bo'ladi. O'zi qizi komaga tushganda falajlikni orttirib olgan. Hech kimni bolasi bilan sinamasin ekan Xudoyim. Guli, o'zi yaxshida. Doim kulib turadi. Ursang ham kulib turardi. Esingdami, tug'ilgan kuningda somsani xamirni joy olmaganda qanaqa urush berganding? Bechora jilmayib turgandi o'shanda. Kamron Vohidov, sizga sevgi izhor qilgani rostmi? Nima, bunga sen ham ishonyapsanmi? Endi rosa aylandi-yu internetda. Men Kamronning xotiniga tushunmadim. Chiroyligini, yoshgina ekan. Xafa bo'lmang-ku, sizdan sal yosh ko'rinadi. Shu ko'rinishi bilan nimaga sizdan rashq qildik-ni? Menga qara. Yarim kechasi seni ering bilan eringni mashinasida yursam. Nima deysan? Nima? Tushunmadim. Voy. Nega siz meni erim bilan aylanishingiz kerak mashinada? Rashk qilarkansan. Albatta. Ana, savolingga javob shu. Oy. Go'zalim, bu jodu ko'zlaringiz bilan
xohlagan erkakni o'zingizga rom qilishingiz mumkin. Endi Kamronning xotini shu azgina yosh ko'rinar ekanda baribir. Shunga aytgandim. Gap yoshda emas. Aytgancha, Dilshodbek Kattabekov bilan yaqin orada gaplashmadingizmi? Xotiniga sevib uylangan ekanmi? Oy, sevishmagan. Ularni qarindoshlari uchrashtirishgan. Endi o'ylasam, bechora qizim achchiq gaplarimga faqat kulib javob bergan ekan. O'zi hech qachon unga yaxshi gapirmagan ekanman. O'ylasam, unga ham oson bo'lmagan ekan. Qaysi ayol ona bo'lishni xohlamaydi? Qaysi ayol Allah aytishni istamaydi? U ham xohlagandir. Yig'lagandir. Xudodan yalinib so'ragandir. Men ahmoq. Uni faqat ayblab qo'yib keldim, ha? Xuddi u atay qilayotgandek. Bo'ldi, onasi. Bo'ldi. Hadib siqilaverma. Yana hozir qon bosimim chiqib ketadi. Keyin senga doktor chaqirishga majbur bo'lamiz. Xo'p. Hali istanmi bo'ladi? Endi sen orqangdan ham yugurib yursinmi? Adasi. Bo'ldi, bo'ldi. Sen ko'p siqilmagin. Hammasi joyiga tushib ketadi onasi. Kelin chiqadi. Bag'ringa bosasan ham, xudo xolasa. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarimiz shulardan iborat edi. Keyingi dasturimizda ko'rishguncha omon bo'ling. Choros. Xabar keldi. Tinchlikmi? Ha, tinchlik. Beringchi. Alo, alo. Assalomu alaykum dadasi, qizingiz yaxshimi? Va alaykum assalom. O'zing yaxshimisan? Ha, qizingizikiga joylashib oldingizmi, deyman-a? Gapim, joylashib oldim. Bugun ham bormasammi, deyapman. Voy, unaqa demang-a, uyat bo'lib ketadi endi. Bilaman onasi, uyat bo'lishini. Lekin Gulining kayfiyati yo'qdi. Voy, Ali haqida aytmadingizmi hali? Aytdim, aytdim. Hammasini aytdingizmi? Ha, hammasini aytdim. Ishonmadi shekilli. Kayfiyati yo'q, ovqat ham yemayapti. Shuning uchun kasal bo'lib qolmasin deb qarayapman onasi. Voy, Guli, siz pishiradiganda bilaman, yaxshi ko'rardi, ko'p pishirib bermadingizmi? Ey, onasi, shuni kechi eslatmaysanmi? Pishirib berardim.
Bo'lmasa bugun pishirib bering. Voy, ovqat yemagan bo'lsa qanday tashab ketasiz? Hey, ikkalamiz ham xayolimiz gulida bo'ladi-ku. Otalar qizlarnikida yursa uyat bo'ladi, deyapsan-ku. Bekor gulini yonida qolmadim, unga dimlama pishirib bera olmadim degan xayolda bo'lasiz-ku. To'g'ri aytasan. Bo'lmasa shu yerda qolib, bugun dimlama pishirib beraman. Dadasi? Ha, Vasil. Telefonni Guliga bering, ikki og'izgina gaplashay. Voy, dadasi, Gulini oldiga telefonni olib boring. Gulini oldiga telefonni olib bordingizmi? Baribir Guli javob bera olmaydi-yu onasi. Vasila, gaplashaman deb dovdiratasan odamni-ya. Voy, rostdan ham dovdirayapsiz-da. Xayolingiz qayoqda? Ha, Guli gaplasholmasa, eshitadi-ku. Ha, rostdan ham juda ham dovdirab qoldim. Shunga ham kallam ishlamabdi-ya, qara. Voy, telefonni Gulini quloqiga tuting, gaplashaman. Mana, tutdim. Guli, jonim qizim, assalomu alaykum, yaxshimisan? Yaxshi bo'lib qoldingmi, jonim bolam? Dadang ikkalang rosa sirlashib yotibsizlarmi, qizim? Voy, dadang avvaldan seni juda yaxshi ko'rardi. Yonidan jildirmasdi-ya. Sen dadangga unaqa erkalanvurmasdan, ovqatingni vaqtida yegin. Dadangni xavotirga qo'ymagin, qizim. Dadangni ovozidan bilinyapti, rosa dovdiryapti. Xavotirga qo'ymagin, qizim, dadangni. Men ham sendan xavotirga tusha boshladim. Ha, ovqat yemasang tuzalmaysan-ku, bolam. Dadang uchun ovqatingni yegin. Ha, men uchun ham tezroq tuzalgin, bolam, xo'pmi? Mayli, yaxshi dam ol, qizim. Dadasi? Ha, Vasila, gaplashib bo'ldingmi? Ha, gaplashdim. Xavotir olmasin, bugun qanday bo'lmasin, ovqatni yediraman, xo'pmi? Mayli, dadasi, unda dimlamani pishirib bering, keyin gaplashamiz. Xo'p, onasi, xo'p. Men bilan efirga chiqmasligingiz sababi shumidi? Nimaga menga darhol aytmadingiz? Oldingizda xijolatdaman. Unaqa demay, ustoz. Kenaymi ham urushmay? Rash qilishlarga sabab bordir-da. Rostdan ham aeroportdan birga chiqdik. Hamma ko'rdi. Buna qo'ylashlari tabiiy. Nima bo'lganda ham, har qanday sharoitda ham sizga bunaqa yozish kerak emas edi. Bu uchun sizdan uzr so'rayman. Boshqa qaytarilmaydi. Ustoz, agar kinayim rashk qilmaganlarda bunaqa yozmasdilar. Birga chiqmay turganimiz yaxshimi? Nega rashkni deb? Shuncha yig'ilgan muxlisni yo'qotishimiz kerak. Bilasizmi, chet elda bunaqa vaziyatda nima ish qilishadi? Buni qora piar qilishadi. Ataylab yana ham mashhur bo'lish uchun ko'chalarda birga aylanib yurishadi. Ovqatlanishadi birga borib. Axir biz buni qilganimiz yo'q-ku. Bitta ayolni gapini deb. Zo'rg'a erishgan reytingimizni yo'qqa chiqarmaymiz-ku. Men bugun u bilan gaplashaman. Boshqa qaytarilmaydi. Ming bor uzr, charos. Ustoz, uzr so'rab meni ham xijolat qilmang. Hech qisi yo'q. Bunaqa paytda har qanday ayol rashk qiladi. Tushunaman. Kinayimni ham urushmang. Vaqt o'tib, hammasini tushunsalar kerak. Kinayingiz bilan ishingiz bo'lmasin. Siz xayolingizni buzmasdan ishlang. Tushundingizmi? Xo'p. Alo.
Nimalar qilib yuribsan? Nima qipman? Hammasini bilib turibsan. Nima haqida gapirayotganimni, nimadan jahlim chiqarayotganini hammasini bilib turibsan. Men nima ham qilardim, uyda o'tiribman bolangizga qarab. Gapni burma. Ey, bolani ayblama. O'zingni, o'zing qilib yurgan ish haqida so'rayapman. Sog' odamning ishimi shu, qilgan ishing. Nima? Men sizga hali nosog'lom bo'ldimmi? O'zi biluvdim sizga aytib berganini. Aytgani yo'q. O'zim ko'rdim. Qaysi kalla bilan yosh qizga shunaqa deb yozasan? Ha, etishim shart emas. O'zingiz ko'rasiz telefonlarini. Uf, nimalar deb aljirayapsan? Ey, yo'q, be yo'q. Unga tuhmat qilmagin. Meni qanaqa noqulay vaziyatga qo'yganingni tasavvur qilyapsanmi? Ha, oyimchani xafa qilib qo'ydimmi? Hali ham uzr so'ratasiz-a menga? Deyman. Uzr so'raysan. Nohaq ayblaganing uchun uzr so'raysan. Bekorlarning 5 tasini aytibsiz. Men uzr so'ramayman. Kerak bo'lsa, u meni yonimga kelib uzr so'rasin, oilamni buzayotgani uchun. Sen nimalar deyapsan? Ey xudo. O'zing sabr ber. Bilasizmi Zilola? O'zi opangizdan manzilingizni olib, onamni uyingizga jo'natsammikin degandim. Lekin biroq o'zingizni xabaringiz bo'lgani yaxshi, to'g'rimi? Shunga o'zingizga bir og'iz aytay degandim. Zilola, o'zi kasbingiz nima? Hamshiraman. Buni qarangki, oyim aynan shunday qiz qidirayotgandilar. Har bitta uyga tibbiyotdan xabari bor odam kerak, to'g'rimi? Balki oyingiz shifokor qiz xohlagandir. Hamshira ham bo'laveradi. Ukol qilishni, qon bosimini o'lchashni bilsa bo'ldi-da, bo'ldi. Keksalarga shuni o'zi yetarli. To'g'ri. Bugun sizni olib ketish bahonasida uy manzilingizni ham bilib olaman. Endi hamma gap sizda qoldi, Zilola. Yo'q demasangiz, oyimni yuboraman. Nima deysiz? Olib o'tiring, Zilola. Xo'p. Qani oling. Nima qilsam ekan, a? Yo. Lazokat bilan yarashib olsammikin? Rano uyda yo'qligida ularni uyga chaqirsammikin? Yo'q. Lazokat aniq gapimga kirmaydi, Qaysar.
Azim aka oyimga ma'qul. Men ham Azim akaning oyisiga yoqibman shekilli. Azim aka chindan ham sovchib yuboradiganga o'xshaydi. Lekin nimagadir shu bola umuman menga yoqmaydi. Oyim rozilik berishga ham tayyor. Uf. Oyim aytgandek, ideal odam o'zi yo'q. Hammada kamchilik bo'ladi. Oyisi uyimizga kelmasdan oldin yoqtirmasligimni aytsammikan, yo'q desammikan? Ba'zilarga o'xshab, sevib, ko'zimga hech narsa ko'rinmasdan turmushga chiqsam bo'lmaydimi? Uf. Men tanlagan odam bir umrlik umr yo'ldoshim bo'ladi axir. Shuning uchun o'ylab ish qilishim kerak. Men Azim aka bilan bir umr yashamasam kerak. Nima qilishim kerak? Nima qilay? Ilohim, oqlanib chiqib kelsin. Biram shu Ali ekan yaxshi ko'raman. Suddan chiqib, Aliniga o'tsam kerak. Sen kutib o'tirma. Nima kutib o'tirar ekanman? Men ham birga boraman. A, bo'lmasa nega turibsan? Ha, sizni ketayotganingizni bilmabman-da. Hozir 5 daqiqada bo'laman. I aytgancha dadasi. Aliga Gulini shifoxonadaligini, ahvoli og'irligini aytib qo'ymang, iltimos. O'zi ham bir ahvol bo'lib yotibdi hozir. Kelgandan keyin xudo xolasa o'zi bilib olaveradi. Xo'p. To'g'ri, to'g'ri. Dadasi, ish qilib bugun Alini chiqarib yuborisharmikan? Men ham shuni xudodan so'rayapman. Yur endi, boraylik. Bo'ldi, hozir. Bo'ldi. Assalomu alaykum dadasi. Yaxshi dam oldinglarmi? Alaykum assalom. O'zing yaxshimisan? Ha, men zo'rman. Bugun ertalab kasal qo'limni ham majburlab ishlatdim. Juda ham yaxshida. Shunaqa xursand qilib tur onasi. Ha, men-ku har kuni sizni xursand qilyapman. Ish qilib qizingiz xafa qilmayaptimi? Ovqat yedimi? Ha, tumlamaysiz qanaqa chiqibdi? Zo'r chiqqandir. Zo'r, shukr. Dadasi? Kayfiyatingiz yo'qmi? Ha, uyqusirab o'tiribman-da. Meni uyg'otadigan sen yo'qsan. Qizing nima yotibdi? Bo'ldi. Turing endi, dadasi. Ya, bugun darsingiz yo'q, ha? Ha, yo'q. Ha, darsiz bo'lmasa, vaqtliroq yuz qo'lingizni yuvib, nonushta tayyorlang. Ha, kiyimlaringizga qarab, komlaka bilan bog'laning. Axir bugun Alini sudi-ku. Balki birga borarsizlar. Ha, ya, to'g'ri, biram yaxshisan-da. Har kuni kerak narsani eslatib turasan. Siz bo'lsangiz, meni qizingizni o'ylab juda parishon bo'lib qopsiz-da. Mayli, dadasi. Bu kunlar ham o'tib ketar, xudo xolasa. Esimizdan chiqib ketadi hammasi. Tezroq kelsin. Shunday kunlar.
bo'ldi, dadasi yotvermang. Kech bo'lib ketadi, tura qoling. Bo'ling, tura qoling. Bo'pti, onasi bo'pti. Gaplashamiz. Mayli, dadasi. Bolam, yaxshimisan? Yaxshi. Tuzimisan, o'g'lim? Yaxshi. Och qolib ketmadingmi? Dada. Oyi. Sizlarni hech kunlab xavotirga qo'ydim, ha? Kechiringlar meni. Dada. Meni deb rosa ovora bo'ldingiz. Nega unaqa deysan? Ayniqsa sizni ovqatlaringizni juda sog'indim. Qo'y, bolam. Ozib qopsang-ku. Bolajonim, har kuni mazali ovqatlar pishirib beraman. Rahmat, ayshan. Zilola ham xotir olayotgandir. Gulingni aytmasam ham bo'ladi. Senga aytdik-ku, Guliga biz hech narsani bildirmadik. Ha, baribir sezgandi. Ishxonasidan safari ketdi dedik. Ha, hech ishonmagandir, oyi. Bolam, gapirmasa ham qiyinda. Ishonganmi, ishonmaganmi bilmaymiz. Ko'rasiz, hali gapirib ketadi. Qani bolam? Qani yuringlar. Yuring, gaplashamiz. Yur.